Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y ishqibozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sara qishlog'idan Ozodbek do'stimizni qo'y boqayotgan qo'ralarga kelganmiz. Akalar, bu yerda xudo xolasa 10 bosh qo'ylar boqilayotgan ekan. Bular haqida to'liq ma'lumot, qanday boqiladi, qanday yem beriladi, qay tarzda yem beriladi va pishirib yoki xomligicha beriladi, bular haqida to'liq ma'lumot Ozodbek o'zidan beramiz. Akalar, videoda oxirigacha ko'rib bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Xudo xolasa qo'y boqayotgan tanishlaringizga tarqatib qo'yasizlar. Nimaki kimgadir foydali lifehack ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Albatta videoda oxirigacha ko'rib qo'yasizlar. Hop, bu yerda xudo xolasa 10 bosh boqilayotgan ekan Ozodbek. 10 bosh boqilyapti ekan. Hop, bu yerda hammasi hisor ekan, xudo xolasa bitta yerda oq bor ekan. Hop, zotdor qo'y boqilmasin, o'zimizni shu joydagi qo'ylardan ikkita yo uchtasi Qashqadaryoniga dedilar. Hop, qolgani o'sha Qirg'izistondan o'tilgan ekan, lekin effekti yaxshi bo'lyapti ekan mana. Akalar, adashmasam 4 oy oldin video qilgandim mana shu qo'ylarni. 4 oy, 3 oy oldin. Effekt o'shandagi effektdancha semirgan mana akalar. Hop. Videoda oxirigacha ko'rsam, yem tayyorlanayotgan joyi bor. Yemni solib pag'irga oyog'idan pishirilayotgan joyidan ma'lumotlar beramiz albatta. Hop, yemni ham solinayotgan joyi, hop, qanaqa tarzda boqiladi. Hop, kepak, ko'rim. Hop, bu yoqda yer yong'oq po'choq, bu yoqda makkani uni, makkani unidan berishar ekan bularda hali bu paqirlarimizga pishgan yemni olib kelamiz bu paqirlarimizga. Videoda oxirigacha ko'rsalar, xudo xolasa manfaatli video bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz, akalar, mana yemni xudo xolasa pishirilyapti. Hop, Ozodbek, endi buning ichida nima nimalar qo'shilgan? Bug'doy qo'shilgan. Bug'doy, makka, hop, shipirgi juvari, lo'ya qo'shilgan. Shipirgi juvari, lo'ya. Hop, necha xil? 5 xil bo'ldimi? 4, 5, 5-xili ham bor. 5 xil. Hozircha 4 xil, 5 xil. 5 xil narsa qo'shilgan ekan. Hop, qancha-qanchadan miqdori qancha qo'shilgan? Bir pag'irdan, shu qora pag'irda beryapsiz akalar. Bu pag'irda bir pag'ir, bir pag'irdan solingan ekan. Mana bir qo'zg'alarim uchun mana akalar. Yaqinlashtirib. Endi buni kechga berilayotganini, qo'yga qancha-qancha beriladi, buni ham video davomida ko'rasizlar. Albatta bitta like bosib, videoda oxirigacha ko'rsangiz, xudo xolasa manfaatli, foydali video bo'ladi. Hurmatli obunachilarimiz, boyaga pishirilayotgan yemimiz xudo xolasa pishibdi. Hop, endi buni qancha-qancha pag'irga solinishini video qilib olamiz. Hop, paqirimiz 7 kilo shekilli, adashmasam 5 yo 5 kilonimi? 6 yo 7 kilo. 6 yo 7 kilo. Hozir tortib sizlarga ko'rsatib beramiz. Tortilgan ham videoda. Hop, boya aytganimizdek, xudo xolasa makka, lo'ya, pishpisi juvari, hop, ne bug'doy bor. Bug'doy. Qo'shimchasiga bitta ikkita, hop, haligini bodamni po'chog'i ekan. Bir pag'ir to'ladi. Hozir yetkazolmaganimiz uchun picha-picha tutun chiqib turibdi, issiq bo'lgani uchun. Endi boya quruq yemlar arada qo'shamiz, quruq yemlar bilan ularni ham ko'rsatamiz. Ular bilan o'zi sovib qoladi encha. Obunachilar bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Xo'p. Qo'chqorlar qanchadan boqilasiz? Qanchadan qaraysiz qo'chqorlarga? 2 yil bo'lib qoldi-yu. 1 yil oshdimi? 1 yildancha kamroq menimcha. Hozir ravishda doimiy qaraysiz. Ha, ravishda. Akalar, boyagi solgan yemimiz bu. Endi bularni bu tog'oramizga aralashtiramiz bu yerdagi quruq yemlardan. Endi birlashtiramiz. Hop, bundan bitta olamiz. Bitta. Kattaroq jomda. Kattaroq jomda 1.5 2 kilo 2 kilo chiqadi. 2 kilo chiqadi. Bundan bitta tashlaymiz. Bitta tashlaymiz 2 kilo. Bitta paqirda. 7,5 kilo chiqdi. 7,5 kilo oshiqroq chiqdi bittasi akalar. 7,5 kilo hisoblayib. 7,5 kilo hisoblaylik. Hop. Bittani ko'chib 9,5 kilo. Hozir uni 2 kilo bilan. Endi bundan bu yarmak ko'rimdan beramiz. Bitta yarim kilo. Yarim kilo. Yarim kilo. I yer yong'oq po'choq. Hop, bu ham o'sha 1 kilo chiqadi. Asa chiqsa bir jon. Yo'q, 1 kilo chiqmaydi bu. Yarim kiloga yetib borar, bormas chiqadi bu aka. Bu o'ta yengil bo'ladi. Yarim kilo deyiladi. Buni ham ancha effekti bormi? Ha, ancha ko'p. Yer yong'oqda po'choq ekan. Bir ikkita yer yong'oqlari ham qolgan joyi bor ekan. Hop, endi bu ozroq qoldi. Ozroq qoldi. Buni olib kelib qo'yamiz endi. Makkani uni, makkani mayda qilingan. Kichik kamroq beramiz, ozroq, yarimni ozroq. Buni buyuk turib aralashtirib tashlaymiz hammasini. Bu общийda hozir 11. Hop, bu 2 kilo, 7,5 kilo, 9,5 kilo, 10 kilo, 10,5 kilo, 11 kilo. 11 kilo. Bittasi 11 kilo. Bir paxiri, bir paxirga aralashtirdik. Ikkitasi 22 kilo bo'ladi. Birinchi reysi ag'da yana bir paxir turibdi. Yana hozir bunga solganchalik solamiz. Endi buni aralashtiradi. Mana bu yoqda qo'ylar rosa yem yeyishga oshiqib turibdi o'zi ham. Sekin ko'rsatib. Hop, bu yerdagilar 10 bosh qo'y bog'lar ekan. Hisori. Hop, bir ikkita sariqlardan olgan. Menimcha bular ham hisori. Zotlari yo'q bo'lishi kerak. O'zimizda o'sha hisori qo'yadi. Hammasi bitta ikkita Qashqadaryoga bor dedingizmi? Bitta ikkita. Bitta ikkita bor. Qolgani bular Qirg'izistonning. Qirg'izistondan o'tgan ekan. Yeyishini ko'ring. Qani? Yeyishi. Mana. A buni hali qilinadi, hammasiga chachib-chachib beriladi, o'lchanmaydi. O'lchab. O'sha bir cho'michdan har bittasiga bir cho'michdan, bu cho'michdan. Hozircha bir cho'michdan bersangiz, keyin chiqib ko'rmaydi. Taqillab, chiqqan joylari ham bor. Ha, jonivorlar. Bitta tez-tez bermasangiz chiqitadi. Hop. Bular kattaroq qo'ylar ekan. Katta qo'y, hop, tishlarini yorg'an, xudo xolasa. Menimcha 2 tish bo'lishi kerak bular. Hop. Bu yerda 5 tasi, bu yoqda 4 tasi yoshroq. Bu bularga nisbatan bu ancharoq, bu yoshroq ekan. Nimaki bu endi olib kelishibdi buni. Bular ham endi o'sha tish yorishga kelgan payti. Bu hali qo'zi. Mana. Bular ozgina cho'chib turgani uchun yo'q ko'raman. Bu yoqda asal yeyapti. Xo'p. Endi bularda yana boyagi usulda bu paqirimizga yana solamiz, a? Paqirimizga yana solamiz. Xo'p. Bunda bitta Xo'p, bunda bitta solinadi shuncha. Bitta solinadi. Bunda bitta. Xo'p, endi bundan bir cho'mich ko'rim bu. Ko'rimda odatda o'tib beriladi, lekin hozir qurug'icha berilyapti ekan. O'tib berasiz endi? Ha, o'tib beradi, hozir vaqtimiz bo'lmadi. Xo'p. Bu yer yong'oq po'chog'i. Xo'p, bu yerda ozroq qolibdi, bu makkani uni. Xo'p. Mana solingan ekan. Tagida quruq yem, ho'l yem. Boya pishirilgani. Xo'p, endi buni akalar kepakni ham atalasiga qo'shib qiladi, lekin beyda boqilishicha qurug'icha aralashtirilsa nimaga ag'dog'i ho'l bilan aralashib o'zi namroq bo'lib qolar ekan, ha. Shunaqa. Mana buni aralashtiramiz. Hammasiga birdek tushadi. Xo'p, общий necha kilo bo'lyapti hozir mana shu 10 ta qo'yga общий? 22 kilo. 22 kilo. Hammasiga общий chachganda 2 kilo 200 grammdan to'g'ri kelyapti. To'g'ri kelyapti. 2 kilo to'g'ri. 2 kilodan, bir mahalga 2 kilodan to'g'ri kelyapti ekan. Lekin effekti yaxshi bo'lyaptimi? Effekti zo'r bo'lyapti. Effekti zo'r bo'lyapti ekan. Xo'p, 4 oy oldin adashmasam 4 oy oldin video qilganmiz bu qur'oni akalar. 4 oy oldin. Uni ichida bir 3 ta ya to'rttasini yetiltirib sotishibdi ham. Sotdik. Olib keldik uni, hozir aytganingizdek. Ha, bu sariqda olib kelishibdi. Yaqinda olib keldik uni. Yana bitta oqdagi bitta sariq yo'q edi, video qilamizda bitta shida sariq yo'q edi. Ikkita sotildi, olib kelindi. Ikkita sotildi. Endi bularni ham, qolganini ham beramiz akalar. Sekin yeyishyapti. Endi buni birdaniga yeveradi qilib olish mumkin. O, buni ertalab kechqurun 2 mahal berasiz buni? 2 mahal beriladi. 2 mahal berilar ekan. Lekin qo'ylarda o'zgarish yaxshi bo'lyapti ekan. Bitta-bitta like bosib, qadrdan do'st birodarlarga podpisa qilib qo'ysin. Kimgadir foydali, manfaatli video bo'ladi. Oddiy qishloq sharoitida, uy sharoitida oddiy qo'y boqish usuli. Qo'ylarni ham o'sha o'zlarida bor mahsulotlar bilan qo'ra bitirishgan ekan. Tagiga, tagida go'ng to'planmas ekan-a? Ha, devorda ko'rmas ekan. Aha. Bu haligisi pastga tushirar ekan. Pastga tushaveradi, pastdan tortib olinaveradi ekan. Pastdan sekin tortib olinar ekan. Lekin akalar effekti yaxshi bo'lyapti deyishyapti. Hop, orada hop, silos ya somon bo'lman yeydimi? Somon berib turiladi. Somon berib turiladi. Ular yeb bo'lgandan keyin aha, qonni to'ymay qolishi ehtimoli ham bo'ladi. Bunaqa joylarga silos qo'y, somon. Somon qo'yib qo'ygan bo'ladi. Somon 40 pastga tushirib qo'yishgan ekan. Hop, bu yerdagilar mana. Hop, makka bor ekan, somon bor ekan. Makkani bachkisi. Bachkisi bor. Xo'p, akalar bitta-bitta like bosib qo'ysizlar, lekin qo'ylarni ishtahasi ham xudo xolasa zo'r ekan. Vaksina, ukol vaksinalar haligga qilingan-a? Shamollash, qurt ichida ichki tashqi parazitlarga qilib qo'yilgan ekan. Bu yoqda mana mollarimiz ham yeyishyapti. Akalar, video foydali bo'lgan bo'lsa, bitta-bitta like bosib, kommentariyaga foydali yoki mana shu usullardan foyda topdim deb bitta yozib qo'yasizlar. Like tekin, ko'pchilik like-da pulni o'ylar ekan. Xo'p, akalar shunaqa qo'yib qo'yayotgan tanishlaringizga podpisa qilib tashlab qo'yasizlar.